Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugun biz sizlar bilan 49-darsimizning 9-qismida ko'rishib turibmiz. Demak, bu galgi darsimizda 81-misolga kelganmiz. Bu yerda aytilyapti, a sonini 3ga bo'lgandagi qoldiq 1ga. Xo'p, misol uchun a sonini 3ga bo'lsak, k chiqqan bo'lsinda plus 1 qoldiq qolibdi. Yana o'sha a sonini 4ga bo'lganimizda misol y çıksın da y çıksın. Plus 3 kaldı kalıptı. Şunu deyapti. A sonunu endi 12'ye bölgende misal n çıksın da plus neç kaldı kalıptı deyapti. Mana şimdi soru yap bizden. Endi dostlar, bu yerde karayınlar. Bitta sonunu 3'ye küçükke bölgenimizde küçük kaldı çıkıyapti. Bundan bitta katta rakı bölgenimizde katta kaldı çıkıyapti. Bu yerde özü y K'dan bittiğe kamligi aniq shu yerdan ko'rib turibdi. Shu usuldan ham foydalanib ishlasak ham bo'ladi-ku. Yana bitta yo'li bor. Endi qaranglar. Mana 3 ga bo'linyapti bunda, 4 ga bo'linyapti bunda. 4 ni 3 ga ko'paytirsak 12 mi? Endi javoblardan qaraymiz. Qaysi birida 3 ga bo'lganimizda 1 qoldiq, 4 ga bo'lganimizda 3 qoldiq qoladigan javob bor. 1 bo'lmaydi, 3 bo'lmaydi. B bo'lmaydi. Xo'p, C javob ham bo'lmaydi. Xo'p, D javob 3ga bo'lsak 0 qoldi qolib ketadi, bunda ham bo'lmaydi. Eng to'g'ri javob mana D javobi shundayligicha turibdi. 3ga bo'lsak, xo'p, mana buni 1 butun, mana buni 2 butun 1 qoldi chiqadi. Va 4ga bo'lsak 1 butun 3 qoldi chiqadi. Demak, 4 kuri 3 12. Demak, ana shu sonni 12ga bo'lganimizda ham 7 qoldiq chiqadi do'stlar. Bu esa mana D javobda keltirilgan. Xo'p, 82-misolimizda ham xuddi shunga o'xshash, faqat bunda farqi 2 deyapti. Xonali son berilgan deyapti. Misol uchun x, y soni berilgan, tenglik. Mana shuni qaranglar. 12 soniga bo'lganda qoldiq 8 chiqdi. Bu yerda misol k chiqqanda plus 8 qoldi qolgan. Xo'p, 14 ga bo'lganda esa mana shu x, y ni 14 ga bo'lganda misol uchun m chiqqan deylikda plus 2 qoldi qolibdi. Endi o'shani 13 ga bo'lgandagi qoldiqni toping deyapti do'stlar bu yerda. Bu yerda mana ko'rib turibsizlar, kichigiga bo'lsam katta qoldiq chiqdi, kattasiga bo'lsam kichik qoldiq chiqdi. Bundan ko'rinib turibdiki, mana bu m bilan mana bu bir-biriga teng bu yerda. Ya'ni bir-biriga teng bo'lsa bular, misol uchun, misol bir xil bitta k bilan belgilasam ham bo'ladi ikkalasini va mana bular bir-biriga teng, bir-biriga tenglab yuborsam 12 k deyin plus 8 bu teng 14 k plus 2 ga. Demak, hop 2 bu yoqqa o'tsin-da 12 ga bu yoqqa o'tsin, ayirsam 2 ka qoladi. Bu teng 6 ga bo'ladi. K teng 3 ga. Xo'p, K teng 3 ga bo'lsa, endi tekshirib ko'ramiz. Mana bunga qo'ysak, 8 xo'p, K 3 ga ko'paysam 36, buni ko'rsam 36 ga 8 ni 44 ga teng. Bundachi? Xuddi bunda ham. Xo'p. 8 4 ko'rish 12 ning 2-si, buni qo'ysak 42, 2 ni qo'ysam 44. Demak, bular bajardik kelibsiz ham. Endi ana shu 44 ni bo'lsak 9 nechiga 13 ga bo'lishimiz kerak-da? Buning ichida 3 ta bor. 39 ayirsam 5, demak qoldi 5 ga teng ekan do'stlar. Bu esa mana C javobda keltirilgan. Xo'p, 83-misolimizda aytilyapti, natural sonlardan iborat ketma-ketlik ning deyapti. Ikkinchi hadi birinchi hadidan katta. Ya'ni mana shu yerga aniq e'tibor beraylik. İkinci xadi katta ekan, x 1'dan. Bekorga aytib o'tib ketmaydi hech qachon savolda. Xo'p, katta deyapti. Xo'p, ikkinchi xadi birinchi xadidan katta. Uchinchi xadidan boshlab deyapti. Ya'ni x 1, xo'p, x 2 bo'lganda, keyin uchinchi xadidan boshlab turib deyapti. Uchinchi xadidan boshlab. Qani xadidan boshlab deyapti. Har bir xadi o'zidan oldingi 2 ta xadining ko'paytmasiga teng. Ya'ni mana bu xad bu bilan buning ko'paytmasiga teng. Ya'ni x1 ko'paygan x2. Bunisi esa x1
x2 ko'paygan x1 ko'paygan x2 mana shunga teng deyapti. Xo'p, teng deyapti. Agar shu ketma-ketlikning 4-qadi 18 ga 1 2 3 4. Demak, mana bu 4-qadi teng ekan, mana shuni o'zi teng ekan 18 ga. Xo'p, 18 ga teng bo'lsa deyapti, uning 2-chi va 1-qadlari qadi ayirmasini toping. Ya'ni x2 minus x1 ni topishim kerak ekan. Endi qaraymiz do'stlar, e'tibor berib. X2 ni x2 ga ko'paytirsam nima bo'ladi? X1 ko'paygan x2 ning kvadrati teng 18. Endi mana bu yerda shart aytib ketgan x1 x2 dan kichik deyilgan. Endi x1 imiz 2 bu yerda, x2 imiz esa 3 ning kvadrati, ya'ni 3 ning kvadrati 9, 9 kerak 18. Bu esa 18 ga tengligini bildiradi. Xuddi mana shu kichik degan narsani shu yerdan foydalanyapmiz biz bu yerda. Shart aytib o'tib ketgandik-ku, birinchi qadri ikkinchi qadridan kichik. Xuddi mana shu yerda o'shandan foydalandik. Demak, x2 teng ekan 3 ga, x1 teng ekan 2 ga. Xo'p, qo'ysak o'rniga 3 2 teng ayirsam 1 ga teng. Demak, javob 1 ekan. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Xo'p, 84-misolimizda aytilyapti. 2 sonning yig'indisi 6 ga 2 sonning yig'indisi 6 ga. Xo'p. Yozaylik. X1 plus X2 teng ekan 6 ga. Mana shu 6 ga teng bo'lsa deyapti. Kvadratlarining ayirmasi esa deyapti. Ya'ni X1 ning kvadrati minus X2 ning kvadrati teng ekan 48 ga. Xo'p, mana shu 48 ga teng bo'lsa deyapti. Shu sonlarning ko'paytmasini toping. Ya'ni mana shu ikkita sonning ko'paytmasini topishim kerak bo'lar ekan. Xo'p, buning uchun nima qilaman? Buning uchun x1 ko'paygan x2 ni topishim uchun mana bu pastda turgan qiymatni ikkita qavsga ajrataman. Ya'ni x1 minus x2 yu Xo'p, x1 plus x2 degan qavsga ajraydi, bilamiz buni. Bu esa 48 ga teng ekan. Mana bu narsa nechiga teng edi? 6 ga teng edi. 6 bilan buni bo'lsam nechiga teng? 8 ga teng. Demak, x1 minus x2 teng 8 ga. X1 plus x2 esa 6 ga teng edi. Shularni bir-biriga shundayligicha qo'shib yuborsam 2'de x1 teng 14 ga. Bu yerdan x1 teng 7 ga tengligi ma'lum ekan. Xo'p, x1 7 ga teng bo'lsa, mana bu yerga 7 deb qo'ysam, x2 nechiga teng bo'ladi? 7 8 ga qo'ysa minus 1 ga. Demak, minus 1 ga teng ekan bu. Xo'p, bu minus 1 ga teng bo'lsa, demak, minus 1 ko'paygan 7 ham minus 7 ga teng. Demak, minus 7 degan javob esa mana D javobda keltirilgan. Xo'p, 85-misolimizda aytilyapti. 3 ta sonning nisbatiga ularning yig'indisi esa 459 ga teng. Shu sonlardan eng kattasining va eng kichigining ayirmasini toping. Ya'ni eng kattasi bu yerda x va eng kichigini ayirmasi, eng kattasi esa 6x. Demak, 6x minus x ni toping deyapti. Bu yerda bu esa 5x ga teng. Xo'p, mana bu x, mana bu 2x, mana bu 3x, 6x. Demak, x plus 2x plus 6x teng ekan 459 ga. Xo'p, bularni bir-biriga qo'shsam, bunga buni qo'shsam 8x, bunga qo'shsam 9x. Demak, 9x teng ekan 459 ga. Xo'p, 459 bo'lsa, bu yerdan 9 ga bo'lib yuborsam 459 ni 51 ga teng. X teng 51 ga. Bizdan nimani so'ragandi? Eng kattasini eng kichigini ayirmasi, ya'ni 5x ekan bu. 5x. Xo'p, 5 ko'paygan 51. 5 kara 1 5, 5 kara 5 25. Demak, 255 ga teng ekan. Bu esa mana xo'p, 55 degan javob mana B javob ekan do'stlar, mana. Xo'p, 86-misolimiz. A soni deyapti bilan to'g'ri proporsional deyapti. Ya'ni A soni mana shu bilan to'g'ri proporsional.
bo'lsa 5 bo'lganda u bo'lsa deyapti. Bo'lganda nechaga teng bo'ladi deyapti. Xo'p, endi mundoq deganda bu a soni b kvadrat minus 3 bilan to'g'ri proporsional bo'lish uchun mana bu yerda ko'paygan bitta noma'lum x son qatnashadi. Mana shu holat bu uchun to'g'ri proporsional bo'ladi. Endi hamma narsa ma'lum bu yerda. Birinchi holatda 5 ga teng, keyin 88 ga teng a. Demak, o'rniga qo'yamiz 88, maqsad x ni topib olish. Tenglik 1 ning o'rniga 5 qo'ysam 25 minus 3 ko'paygan x. Hop. 22 x teng 88 ga. Bu yerdan x teng 4 ga. Demak, x'imiz 4 ga teng ekan. Endi ikkinchi holatda b minus 3 bga teng bo'lganda a nechaga teng bo'ladi deyapti. Demak, mana shuni topamiz endi ikkinchi holat uchun. Hop, b ning o'rniga minus 3 qo'ysam, 3 ning kvadrat 9 minus 3 ko'paygan 4. Demak, 9 dan 3 ketsa 6, 6 ni 4 ga ko'paytirsam 24. Demak, ikkinchi holatda 24 ga teng ekan. Bu esa mana a javobda keltirilgan. Hop, 87-chi misolda aytilyapti, qanday son 5 dan 2 qismining, ya'ni 5 dan 2 qismidan deyapti, 2 ayrilsa 6 soni hosil bo'ladi deyapti. Xo'p, misol uchun a son bo'lsin, uning 5 dan 2 dan 5 qismi va qismi yana 2 dan 5 qismi ekan. Ko'paytirilgan, yana bitta 2 dan 5 qismidan deyapti, 2 ayrilsa yana 2 ayrilar ekan bundan, bu esa 6 ga teng bo'lib qoldi. Mana shu yerdan x ni toping deyapti do'stlar. Demak, a ko'paygan 2 ga 4 taqsim 25. Teng 2 bu yoqqa qo'ysa, mana bu 6 ga qo'shilsa 8 ga teng. Mana bu bilan mana buni qisqartirsam bu yerda 2 qoladi. Demak, a teng 25 ko'paygan 2, ya'ni 50 ga teng ekan noma'lum son. 50 degan javob esa mana B javobda keltirilgan aziz do'stlar. Hop, 88-chi misolimizda aytilyapti. 7 dan 5 qismi 4 ga teng bo'lgan sonni toping. Ya'ni noma'lum bo'lgan x son bo'lsin, 5 dan qism 7 teng ekan 4 ga. Mana shu yerdan x ni topyapti. X teng 7 ga 4 28 taqsim 5. Hop, 28 taqsim 5 degani bu 5 butun 5 dan 3 degani. Hop, bunday degan javob esa mana D javobda keltirilgan do'stlar. Hop, bu yerda ham aytilyapti. 0.123 qismi 690 ga teng bo'lgan sonni toping. Ya'ni a sonining 0.23 qismi 690 ga teng ekan. Hop, bu nima degani? A ko'paygan 223 taqsim 100 degani bu. Teng 690 ga. Mana bu bilan mana buni qisqartirib yuborsam, bu yerda nechi qoladi? Hop, 30 qoladi. Demak, a teng 30 ko'paygan 100, ya'ni 3000. 3000 ga teng bo'lar ekan. Bu esa mana a javobda keltirilgan aziz do'stlar. Hop, 90-chi misolimiz. Bu yerda ham aytilyapti, qanday sonning 5 dan 2 qismi, ya'ni 5 dan 2 qismiga 2 qo'shilsa 6 soni hosil bo'ladi, deyapti. Ya'ni boyagidek a sonining 2 dan 5, yana bitta 2 dan 5 ekan. Va unga 2 qo'shilibdi. Qo'shilsa 2, bu 6 ga teng bo'libdi. Mana shu yerdan a ni toping deyilyapti. Demak, a ko'paygan 2 ga 4 taqsim 5 ga 5 25. Tenglik 2 bu yoqqa qo'ysa 6 dan 2 ketsa 4. Mana bu 4 bilan mana bu 4 ketsa a teng 25 ga ekan. Demak, noma'lum son bo'lgan son bu 25 ekan. Demak, bu javob mana C javobda ekan do'stlar. Demak do'stlar, yana bu yerda ham darsni yakunlaymiz. 91-chi misolni mana shu darsimizning 10-chi qismida ko'rasizlar. Unga tezroq xayr, sog'omon bo'linglar.